Bugun biz elektromobillarni odamlarning sog'lig'iga qanchalik zarar yetkazishini shu apparat orqali tekshirib ko'ramiz. Qani ketdik. Orqada turgan avtomobil Zikr 7X avtomobili bo'lib, 8 ta oltkichi va 100 kW batareyya yomkisiga ega. Sinovni ushbu holatda o'tkazamiz. Oddiy turgan holati, zaryadlash holati va yurgan holati. Qo'limdagi apparat radiatsiyani o'lchayotgan apparat bo'lib, bu mikrozivертda o'lchanadi va ma'lumot uchun 0.10 mikrozivертgacha bo'lgan miqdor odam uchun xavfsiz, undan yuqori esa xavfli hisoblanadi. Avtomobilimiz yurmagan holatda turibdi va maksimal 0.13 mikrozivert ko'rsatyapti. Bu degani avtomobil yurmagan holatda xavfsiz. Ikkinchi bosqichimizda avtomashinamizni 180 kWlik stansiyaga zaryadga qo'yib, uni ichidagi apparatimizni bir ko'ramiz. Va apparatimiz haliyam maksimal 0.13 mikrozivert ko'rsatmoqda. Bu turgan turishi bilan bir xil degani jigarlar, juda xavfsiz. Uchinchi bosqichdamiz. Yurgan holatini ko'rib turibsizlar, maksimum 0.13 mikrozivert, o'zgarish umuman yo'q. Bundan xulosa qilishingiz mumkinki, Zikr avtomobilimiz 3 holatda ham umuman o'zgarish ko'rsatmadi. Keyingi avtomobilimiz qaysi bo'lishini kommentariyada yozib qoldiring, like bosishni unutmang. Joningiz sog' bo'lsin.